mana Chaliq enerjining AQSh energetika Talimarjan proyektimiz Tropter preborni ishlatyapmiz. Mana chuqurlik bo'yicha hozir 12,5 sm qoladi. Prebor ko'rsatdi 12,5 sm-ni. Xo'p deganimizda 15 sekundda sirali resultatni beradi. Bosdi. Mana 15 sekund boshladi. Ko'ramiz. 15 sekundda rezultatni beradi. Bo'ldi deganida chaqiryapti. Mana bordi. Rengisdan to'ldirdi. Mana rezultatni proktimiz mana ta'limerjon bo'yicha sirazi qilganimizda 98% kapsul pulleni chiqdi. Tabiiy holatda vilajni holatda plotnostar ham chiqdi. Maksimalni u yerda vilajni istayapman. Mana qattiq ishlab chiqaryapmiz.